Ayam, küldi alem. Hayırlı seher, hoş geldin. Yılda bir kelip seğindırdıgan xasiyetlik ayam günü. Ayamların yiğitlerge ulaşsın. Yiğitlerin asayişlik, güzel günlerge ulaştırsın. Kulak silangla azizlerim. Qadirdanim, mehribanim, köyüncanım, can ata. Cani canım, g'amgizarım, ani canım, can ana. Sabır canım, tirish canım, kuch madarım, qirindishim. Ro'zi yetim ayam kunmu, yetib keldi yana mana. Urug' tuqqan do'st birodar, yig'ilishayli heytlishib. Ata hamma yuz ko'rishib, beyit qo'shoq aytishib. Bugun ayam aplishayli, o'ch bo'lmayli qaydishib. Keling do'stlar bizning uyga, ketinglar heytlishib. Salam yürek qarindoshlarım. Salam do'st adashlarim. Salam urug' tuqqan qulum qo'shnilarim. Salam cho'ng kichik zamondoshlarim. Salam undidorimdagi barliq tonish bilish to'rdoshlarim. Hammanglarning bugungi ayam kuniga muborak bo'lsin. Atadagi ro'za hitinglarga muborak bo'lsin. Qilayotgan ishinglar qutuqliq, oilanglar baxtlik, turmushinglar xotirjam, osoyishlik bo'lsin. Barliq ko'ngilsizliklar bugun yashilsin. Sevg'ingan ko'ngillar bugun didorlashsin. Atadagi hid hammamizga baxt tuyg'usini baxsh etsin. Hammanglarning atadagi ulug' ro'za hitinglarga yana bir qitim muborak bo'lsin. Mazmunimizni yoqtirdingizmi? Yoqtirgan bo'lsangiz, hozirlar chambarak va to'plarga yo'llab, do'st adashlaringizga, qarindoshlaringizga ayamlik go'zal salomlaringizni yetkazing. Yana ostidagi e'lon bilan saytni besib qo'yishni unutib qolmang.